assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang assalomu alaykum birodarlar zararsiz semirmoqchi bo'lgan inson uchun без trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun samun red jenshin jenshen mahsulotlarini taklif qilamiz bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi bir oyda kamida 12-15 kg gacha yoki 7-10 kg gacha semirtirib beradi moskva hamda sankt peterburg shaharlarida metrogacha dостаvka boshqa shaharlarga cherez pochta bemalol videoni ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin salomat bo'ling assalomu alaykum aziz muxlis moskva britaniyani rossiyaga qarshi terakt hozirlaganini aytyapti moskva buyuk britaniyaning rossiyaga qarshi teraktlar rejalashtirishda ishtirok etganini istisno etmaydi uning aytishicha rossiya federatsiyasi londonning kiyevga harbiy yordam ko'rsatishga qaratilgan izchil sa'y harakatlarini yaxshi biladi biz britaniklarni kiyev rejimi tomonidan rossiya hududida amalga oshirilgan seraklarni rejalashtirish uyushtirish va qo'llab quvvatlash jumladan razvedka ma'lumotlarini taqdim etishda ishtirok etishni istisno qilmaymiz shuningdek u rossiya mudofaa vazirligining 2022 yil 29 oktyabr kuni sevastopolda qora dengiz floti kemalariga uyushtirilgan teraktda britaniya maxsus xizmatlarining ishtiroki haqidagi xabarlar munosabati bilan 2022 yil 3 noyabr kuni buyuk britaniyaning moskvadagi elchisi debora branet rossiya tashqi ishlar vazirligiga chaqirilganini eslatib o'tgan